Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, tana joninglar sog' bo'lsin. Kecha mana muattar sinimizni 27 iyun payshanba kuni olib chiqqan edik. Bugun mana 28 iyun juma kuni kechki 17:00 gacha ihsonimiz ochiq degan edik. Alloh rozi bo'lsin hammanglardan. Nimaga 24 soatga qo'yasiz, ko'proq qo'ymaysiz deganimiz juda ko'p murojaatlarimizga ham, qolganlarga ham yordamimiz tiysin, oz bo'lsa ham deb o'shaning uchun 24 soatga qo'yamiz. Kimdir ushbu videoni irg'itgan, kimdir ehson qilgan, ehson qila olmagan odam videoni tarqatgan, o'shaning orqasidan kimdir ehson qilgan. Mana 90 million 27 ming cheklari bilan chiqarib keldik. Alloh rozi bo'lsin muattar sinimizga. $20,000 operatsiyasiga pul qilishimiz kerak edi. Kecha Samarqandda desak, Turkiyaga olib boringlar deb ko'pchilik. To'g'ri, turkiyaliklar kelib operatsiya qilayotgan Samarqandda shu $20,000 mahalladagi imomlar, yaxshi insonlar ko'magida $8,000 yig'ilgandi. Biznikini dollarga chaqqanimizda $7,000 bo'lyapti. Ikkalasini qo'shganimizda $15,000 bo'lyapti. Yana $5,000 yetmayapti. Uchani hisobidan azizlar bir tarqatdinglar, mana mashinchalik pul yig'dik. Yana imkon qadar bir tarqatasizlar. Muattar sinimiz o'zini katta raqamlarini qo'yib yuboramiz. Ism familiyalari Usmonova Muattar chiqadi, o'zini shaxsiy kartalari, tepada adminimizning nomerlari, naqd pul beraman demoqchi bo'lgan insonlar, yana ko'rmay qolgan videoni ko'rmay qolgan insonlar, quyidagi tepadagi katta raqamlarga qilsangiz qo'shasiz yoki adminga telefon qilsanglar, ularning telefon nomerlari bilan lokatsiyalarini tashlab berishadi. Aziz vatandoshlarim, saxovatpeshalar, mana shu meni qizim uchun, mana shu ihson qilganlaring uchun ihsonlaring dargohida qabul bo'lsin Xudoya. Dardiga shifo berib, operatsiyalar bo'lib, Xudoya. Esimizdan chiqib ketsin Xudoya. Yaxshilik kunlari bo'lsin Xudoya. Amin. Hamisha yaxshilik kunlar bo'lsin. Amin. Alloh. Alloh rozi bo'lsin hammalaringdan Xudoya. Aziz vatandoshlar, hammalaringdan Alloh rozi bo'lsin. Menga bersalaring sizlarga Allohim bersin. Ilohim dard ko'rmanglar, hech kim dard ko'rmasin. Eson-omon operatsiyalardan chiqib olsam, sizlarda xizmatlaringda bo'lish menga ham nasib qilsin. To'raqo'rg'ondan bir onaxon ismlari nima edi? O'ktamxon. O'ktamxon onaxonlarimiz chamasi 60 yoshlarda, turmush o'rtog'i vafot etgan, o'g'il farzandi yo'q, 2 dona qizi bor ekan, ular turmush chiqib ketgan, o'zi kasallik holatida ekan, bolajonim men pul bera olmayman, lekin ikkita qo'yim bor. Shu qo'yimni beraman deb muattarlarni uylariga qo'yini tashlab ketdi. Xola boqsin, xola sotib shu operatsiyaga qo'shsin deb. Onaxonni ham dardlarga komil shifo bersin, ha. Ilohim, ilohim. Umri uzoq bo'lsin. Qarang. Xudo xolasa 3dan 2sini amalladik. Biri qoldi $5,000. Bu degani 60 million so'm. Uddalaymiz yana. Kelinglar. Bugun mana 28 iyun. Juma kunida turibmiz. Hali ham ulug' kunda. Videoni yana kechga joylayapmiz. Imkon qadar tarqatib summani qilaylik. Agar bularga pul tushib bizga hisobini aytadi, sizlarga biz e'lon qilamiz, pul yig'ildi deymiz. Imkon qadar operatsiya jarayonlariga ham borib sizlarga qo'yishga harakat qilamiz. Hamma ehson qilganlardan va ushbu videoni million insonlarga tarqatganlardan Alloh rozi bo'lsin. Muattar sinimizga ham operatsiyalar chiroyli o'tib olsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakotuh.